Aynan kim bilan? Mana yoningizda turibdi. Yana bir gapni aytgandingiz, Skeluzibi bilan agar Xudo xohlasa ko'rishsam degandingiz, nima qilaman degandingiz? O'ynab, yutib, keyin nima qilaman degandingiz? Soch olishda. Olamizmi? Ibrohimni sochini? Mani sochimni olib tashlaysiz. Kelishdikmi? Kelishdik, bo'ldi. Diyorbek ukamiz bilan o'yin boshlanyapti. Xursandmisiz? Man o'ylayman, lekin katta счёт yutasiz mani. Разбитая душа, все твои обещания, пустота. Yo'q, kuchli игрок bo'lsa, tez tanib ketadi. Tanimaganiga hayron qolaman. 21:10. Gapsiz bo'lishi mumkin. Man birinchi marta karyerarimda topildi. Mani yutadigan odam ham bor ekan, mana shuncha qadar. Mani ikki barobar счёт yutdi. Bitta ikkita emas. 21:10 yutdi. 200 ga chiqdimi? 200 ga ham chiqaman. Ham yo'q kelaman, man bo'ladi. Man va'da berganman, man va'da berganman. Bo'ladimi? Камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания. Diyorbek ukajonim, layk sanga. Sochimni gap yubording. Yig'lab o'tiraman, ukam. Yolvording mani, gap yo'q, seni yaxshi ko'raman.